Salom. Itlar insonning eng yaxshi do'sti deyishadi. Faqatgina o'sha odam jinoyatchi bo'lmasa va it Argentina dogi yoki Neapolitan mastifi bo'lmasa albatta. Ishonavering, bu itlarning jahlini chiqarmaganingiz ma'qul. Bugun sizga nima uchun ekanligini aytib beramiz. Qani ketdik. Kane Corso. Undan hatto eng tajribali jinoyatchi ham qochib qutula olmaydi. Qarang, Kane Corso iti jinoyatchi qo'lini qanday shafqatsizlarcha tishlab oldi-ya? Bunga hayron qolmasa ham bo'ladi. Bu itlarning ajdodi qadimgi Rim gladiator itlari bo'lgan. Ammo qanday qilib shunday mahluqlarni uy jonivori sifatida boqish mumkin? Buning siri ularni to'g'ri o'rgatishda. Agarda Kane Corso itlarini to'g'ri o'rgata olsangiz, ular hech qachon sababsiz sizga tashlanmaydi. Shunga qaramay, ba'zi mamlakatlarda bu itlarni boqishda cheklovlar bor yoki umuman taqiqlangan. Masalan, Bermud orollarida. Kangal. Tanishing, dunyodagi eng qattiq tishlaydigan it. Agarda kangal orqa oyoqlarida turib olsa, o'z sohibining bo'yidan ham baland bo'lishi aniq. Bunday mahluqni tinchlantirishni hamma ham epla olmaydi. Agar u arqonidan yechilib ketsa, nima qilasiz? Birgina tishini ko'rsatishi har qanday qo'riqlash tizimidan yaxshiroq ishlaydi. Qadimgi Bobilda ularni sher va otlarni ovlashga olib chiqishar edi. Bugungi kunda Turkiyada u birinchi raqamli qo'riqchi itdir. Ba'zi Afrika mamlakatlarida kangallardan chorvalarni qoplonlardan himoya qilish uchun foydalanishadi. Masalan, Daniya hududida bunday itni boqib bo'lmaydi. Bunga qonun to'sqinlik qiladi. Oqsaroy malaklisi. Bu it kangalning yaqin turdoshidir. Faqat undan kattaroq. Biroq temir zanjirlar bilan Baskerville itlardan ham dahshatli ko'rinishi mumkin. Argentina dogi. Bu itdan rahim shafqat kutmang. Agarda jinoyatchi bilan yuzma-yuz kelib qolsa, mo'jizaga umid qilmasa ham bo'ladi. Bu itni hech qanaqasiga alda olmaysiz. Argentina dogi shiddat bilan hujum qiladi va tishlagan yerini qo'yib yubormaydi. Avvaldan bu baquvvat it yovvoyi pumalarni ovlash uchun boqilar edi. Har qanday kurashchi it singari Argentina dogini ham uzoq vaqt yaxshilab o'rgatish kerak. Biroq o'rgatish vaqtida ham bu it o'z kuchini qayerga sarflashni bilmay qoladi. Bu itning bolalar yoki boshqa jonivorlar bilan o'ynashishi yaxshi fikr emas. Statistikadan ma'lumki, bu itni ko'plab Yevropa mamlakatlarida boqish taqiqlangan. Buyuk Britaniya, Ispaniya va Norvegiya shular jumlasidandir. Rottweiler. Rim imperatorlari bu itlarni harbiy safarlarga olib borishni kanda qilmas edilar. Bunday dahshatli tishlardan hatto eng sovuqqon dushman ham qo'rquvdan dag'-dag' titrasa kerak. Mana bu baquvvat panjalarni ko'ryapsizmi? Bunga hatto sportchilar ham havas qiladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shafqatsizlik va shiddat bilan hujum qilishiga qaramay, bu itlar qalban sho'x kuchuk bolasi bo'lib qolaveradi. Katta Rottweiler suv separ o'yinga qanday ishtiyoq bildirayotganini bir ko'ring. Qatar, Isroil va Malayziyaga bu it bilan bora olmaysiz. U yerda bu itlarni boqish qonunan taqiqlangan. Kanar dogi. Bu it jag'ining kuchi jinoyatchi qo'lida qancha osilib turish kerak bo'lsa, shunchaga yetadi. Bu itning vazni 60 kilogrammligini hisobga olsak, buni o'ylashning o'zi dahshat. Aytgancha, o'tgan asrning 2-chi yarmida bu zotdagi itlarni jangda qatnashish uchun boqar edilar. Shunday ikkita itning jangi qanday bo'lishini bir tasavvur qilib ko'ringa. Baxtimizga bunday janglarga taqiq qo'yilgan. AQShning ba'zi shtatlarida esa Kanar dogini boqish man etilgan. Avstraliya va Italiya ham shu ro'yxatdan joy olgan. Nega, bilasizmi? U nafaqat chidamli va kuchli, balki og'riqni deyarli sezmaydi. Demak, istalgan jangda oxirigacha bora oladi. Amerika bandogi. Bu it hamma narsaga qodir. Hatto devorga ham yugurib chiqib keta oladi. Bunday it sizga shippak va koptokchani olib kelmasa kerak. Aniqrog'i tishlari bilan jinoyatchini sudrab keladi. Amerika itboqarlari mukammal itni yetishtirish uchun uni yillar davomida ko'paytirganlar. Ish hali ham tugamadi. Biroq ular to'g'ri yo'ldan ketayotganga o'xshaydi. Faqat bir muammo bor. Bandoklarni o'rgatish mumkin bo'lsa-da,
ammo boshqa jonivorlar bilan yonma-yon ushlab turib bo'lmaydi. Ular sohibini boshqa jonivorlardan qattiq qizg'anadi. Raqibga chidab tura olmaydi. Oy, kim mening sohibimga yaqinlashishga jur'at qildi? Ruminiya va Shvetsariyada bunday it boqsangiz, qamoqqa tushishingiz aniq. Neapolitan mastifi. To'g'risini aytaylik, ularga yoqimtoy it deb bo'lmaydi. Bu bizning subyektiv fikrimiz. Ammo bir necha yil avval shu zotdagi it dunyodagi eng xunuk it nomini olgan edi. Neapolitan mastifi yuzidagi ajinlar va burmalar o'ziga xos vazifani bajaradi. Ular jangda itga tabiiy dubulg'a bo'lib xizmat qiladi. Jasurlik borasida unga teng keladigani kam. Biroq itning o'zi ham sohibiga xavf tug'dirishi mumkin. Ayniqsa, noto'g'ri o'rgatishda va bolalarni qarovsiz qoldirishda. Singapur, Ruminiya va AQShning bir necha shtatlarida bu zotdagi itni ko'paytirish taqiqlangan. Rodeziya Ridgebacki. Iya, mana bu qora ko'zoynak taqib olgan it bu yerda nima qilyapti? Adashtirib yuborganga o'xshaymiz. Shunday paytda bu it yuvoshdek ko'rinadi. Rodeziya Ridgebacki mushakdor va chidamli it. Afrika mamlakatlarida uni safari sayohatiga birga olib chiqadilar. Chunki shunday itlarning kichik to'dasi katta sherni qulatishi mumkin. Uyda esa bu itlar o'yin qaroq va kuchuk bolasidek muloyim. Bermud orollarida bu itlarni ko'paytirish taqiqlangan. Pitbull. Dunyoga mashhur jangchi, urushqoq it. Bo'lmasam-chi, bu jag'lar va mushaklar hech kimni e'tiborsiz qoldirmaydi. Pitbullarni Avstraliya, Kolumbiya, Malayziya, Yangi Zelandiya va yana o'nlab davlatlarda boqish man etilgan. Ba'zi yerlarda pitbullarni sovuq qurol deb hisoblaydilar. Ammo ular mana bunday qaraganida boshqa narsalarni unutib yuborar ekansiz. Shafqatsizlikni ular buldoglardan meros qilib olgan. O'yin qaroqlik esa qadimgi Angliya terriyerlaridan o'tgan. Qandaydir ma'noda bu itlar nomutanosiblikka namuna bo'lishi mumkin. Belgiya ovcharkasi. Yo'q, xudoyim. Bu yigitning o'rnida bo'lishni istamasdim. Shuncha shafqatsiz itlarga qo'g'irchoq bo'lish uchun qanday yurak kerak? Ular tishlagan yerini qo'yib yubormaydi. Bolaligidan shunday. Hoy, to'xta. Belgiya ovcharkasi nemis ovcharkasidan nimasi bilan farq qiladi? Bir qarashda ular deyarli bir xil, ammo Belgiya ovcharkasi suyaklari yengilroq. Bu esa yanada epchillik beradi. Yana reaksiyasi ham juda tez. Juda yaxshi it. Undan tashqari bolalar bilan juda yaxshi chiqishadi. Bermud orollarida uni boqish taqiqlangan. Menimcha u yerdagi qonun chiqaruvchilar itlardan qo'rqsa kerak. Doberman. Nima deb o'ylaysiz? Bu itlarni boqish qayerda taqiqlangan? Albatta Bermud orollarida. Yana Malayziya va Qatarda ham. Dobermanlar juda kuchli it va politsiyachilarning yaxshi hamkoridir. Ikkinchi jahon urushida ular Amerika dengiz flotida xizmat qilgan. Biroq oilada dobermanlar kuchini turli o'yinlarga sarf qilishni ma'qul ko'radi. Nemis boksyori, nemis bokschisi, nemis buldogi. Istaganingizcha atang. Bu videodan so'ng nemis boksyorini jiddiy qabul qilmasligingiz mumkin. Biroq bu xatoni qilmang. Ularni behudagi qo'riqchi, qutqaruvchi, tan soqchi qilib boqishmaydi. Bu itning nomi bokschilarning jangdagi holatidan olingan. U ringdagi bokschilar singari raqibiga panjalari bilan zarba beradi. Yana bir qiziq fakt. Bu zotdagi it universal qon guruhiga ega. Shu bois ko'pincha donor bo'lib xizmat ham qiladi. Agarda bu itni to'g'ri tarbiyalasangiz, sizga hech qanday xavf tug'dirmaydi. Ammo Qatarda uni boqish man etilgan. Nemis dogi. U nafaqat yaxshi uy qo'riqchisi, balki rekordchi hamdir. Nemis dogi dunyodagi eng bo'yi baland it hisoblanadi. Erkak itning o'rtacha balandligi 80 santimetrni tashkil etadi. Ammo bu it boshqalardan o'zib ketgan. Mana bu bahaybat itga Gigant George deb laqab qo'yishgan. U Guinness rekordlari kitobidan joy olgan. George orqa oyoqlarida turganida bo'yi 2 metr 20 santimetrga yetardi. Bu itlar tajovuzkor emas. Begonaga hujum qilish uchun ularni yaxshilab o'rgatish kerak. Nemis dogi o'z o'lchamlarini yaxshi tushunmaydi. Yugurib kelib, bo'yningizga osilsa nima bo'lishini bir tasavvur qilib ko'ringa. Balki Qatarda uni shu sababli boqish mumkin bo'lmasa kerak.
bulterier. Ha, bu it avval ko'rgan itlaringizdan anchayin farq qiladi. Ya'ni kichikroq. Ammo ishonavering, eng shafqatsiz it degan nom uchun boshqalar bilan bemalol bellasha oladi. Qarang, bulterier begona odamni nima qilganini bir ko'ring. Temirdek jag'lari bor. Suvni o'ynayotgan mana bu it bulterier ekaniga ishonmaysiz ham. Ammo ishonchingiz komil bo'lsin. Kerak paytda u sizni qutqarish uchun hayotidan ham voz kechishga tayyor turadi. Aytishlaricha, shunday bir it tanasiga bir necha marotaba o'q uzilsa ham jinoyatchini qo'yib yubormagan ekan. An'anaga ko'ra, Bermud orollarida, Qatar va Isroil singari davlatlarda boqish man qilingan. Tosaino. Bir asr muqaddam yaponlar bizga o'zimizning zotdor jangchi it kerak deyishdi. Tosaino shu tariqa paydo bo'ldi. Uni it janglarda kurashtira boshladilar. Dunyoning boshqa mamlakatlarida bunday kurash turi taqiqlangan bo'lsa-da, Yaponiyada u hali ham gullab yashnamoqda. Bir narsa xursand qiladi. Tashkilotchilar jangda birorta itga zarar yetmasligi choralarini ko'radilar. Shu yerda bu zotdagi itning bir kamchiligi ko'rinib qoladi. Ular boshqa itlar bilan bir tom ostida yasha olmaydi. Bolalar bilan qoldirmaganingiz ham ma'qul. Bu it boqish taqiqlangan mamlakatlar ro'yxatini uzoq davom ettirish mumkin. Norvegiya, Fransiya, Italiya, Isroil, Avstraliya. Xullas, bugungi reytingda kim birinchi o'rinni olgani ma'lum bo'ldi. Oy, dangasalik qilmang. Miyangizni charxlang. Ekspert media kanaliga xush kelibsiz. O'tmishdagi, hozirdagi va kelajakdagi hayratomuz hodisalar, tabiat va hayvonot olamining jo'shqinligi, aql bovar qilmas faktlar va ko'plab shunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlarni aynan shu yerdan topasiz. Kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Ko'rishguncha, xayr do'stlar.